Mana sizga mana buni. Xullas kalom, biz Buxoro shahriga mehmon bo'lib keldik. Hozir Ali, ya'ni do'koni Alam Sportdan shunaqa aksiya qilamiz dedi. Ya'ni kim agar Instagram profiliga Alam Sport подписка qilgan bo'lsa, mana shu sovg'alarni shunaqani hadya qilamiz. Alan Sport do'koni bilasizmi Buxoroda? O'shanga подписка bosganmisiz? Qani, yozib ko'ring. Agar подписка bo'lgan bo'lsangiz, sizga sovg'a bor. Mana shu profilga. Mana shu profil. Bosildimi? Qayerda? Samarqandliklar. Buxoroga aylangan kelgansizlar. Alan Sport degan do'konimiz bor. Sizlarga подарка beramiz. Qani? Mana, oling. Ha, sizlarga. Bo'lsam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Mayli, oching Instagramingizni. Ha? Oching Instagramingizni, oching, yozing. Sizga mana chiroyli rubashka. Ana. Mana bu sovg'a Alan Sport Buxoro shahrida, bu xo'jayini Ali degan bola, Ali Sport do'koni sovg'alar ulashda davom etadi va keyingi safar agar mabodo yo'limizda chiqib qolsangiz, сразу подписка dan bosib oling. Chunki sovg'amiz bor, faqat futbolkalar emas, keyingi safar boshqa boshqa sovg'alarimiz ham bo'ladi. Sovg'a ko'p, hammasi sizlar uchun.